Sen bana geplaş varışmaz kere. Vay! Bamba gülmün cincir oğlu. Kim gel bu manga mı? Katten oldiz? Vay! Düş bir gün oldiz. Sen bana geplaş varışmaz kere. Manga karen Gülü deme. Siz benim ol ol masum adım çakırsız boladı. Gülü ismi şunçaki show business için. Hop! Siz bana yakınmız bu. Un canım. Şaşmayın bana bana bir tarafım götüş oğlu. Mali, nima bo'lsa ham senga gapiradigan gapim bor. Shoshmay turing, shoshmay turing. Mana jonim bilan bugun yana ko'rishdik. Shoshmay turing. Bugun sushiga boramiz, maza qilib ovqatlanamiz. Men bu gullarni bo'lsa menga olib kelibdilar. Kuzatib boringlar, juda ham qiziq bo'ladi. Yig'ishtir telefoningni. Xuddi mana shunaqa narsalarni ko'rmaganga o'xshaysan, Guli. Xo'p. Nega baqirasiz? Nima qildi? Selfie qilsam. Bugun kuni bilan siz bilan selfie tushmadik. Obunachilarim kutib qolishadi. Bilasiz-ku, muxlislarim juda ham ko'p. Hammaga bizani sevgi tariximiz qiziq bo'lsa. Jonim. Nima qilsa bilashasiz? Nima qildim men? Sevgilim, qalbimni quyoshi. Guli. Men sen bilan orani ochib qo'ymoqchiman. Tushundingmi? Nimaga? Menga mana shunaqa qiliqlaring jonimga tegib ketdi. Qachon qara selfie qilasan? Umringda bir narsa ko'rmaganga o'xshaysan. A biror joyga borsa odamni sharmanda qilib ovqatlan, rasmga tushirasanmi? Xo'p, kechiring. Boshqa qilmayman. Seni necha marta ogohlantirdim? Quloq solmading. Xo'p. Kechira qoling endi, gapingizni qaytarib oling. Boshqa naqa qilmayman. Menga qara. Menga internet uchun yashaydigan qiz kerak emas. Tush mashinadan. Nimaga tushaman? Tush mashinadan. Tushmayman. Men senga tush dedim. Tushunmadim sizni, jonim. Endi bir marta tush. Tush. Voy. Tush dedim ben senge, tush! Yap eşiğini! Yap eşiğini! Şaşmayın, gaplaşı bola mı? Sen bilen gaplaşı diyen gapım yok, yap eşiğini! Senin tırnağınge yam arzı meydi uşa. Yaramaz, nomart. Şunaqa bu seyem, badavlat yigitidi. Mazza qilib yashardim turmushga chiqsam. Badavlat bo'lsa ham orani ochib qilib ketibdi-ku. O'zi nimaga bunaqa? Nuqul birontasi bilan gaplashaman, turmushga chiqaman desam, har doim tashab ketadi. Nima qildim men? Bo'ldi, bas qil. Çünkü o'zingni xuddi yosh boladek tutasan. A nima qildingiz? Ko'z yoshingni art. Qizim, otang bilan ajrashgach boshqa turmush qilmadim. Seni mashhur bo'lishingni istayman. Shunaqa mashhur bo'lganki, otang ko'rib bizni tashlab ketganiga afsuslansin. Bana ko'rasan, o'shanda yoningga yalinib keladi. Lekin sen kechirma. Lekin nima qilsam ham unchalik mashhur bo'la olmayapman-da, oyi. Yana nimadir yo'llari bormi? Chunki sen ahmoqsan. Nimaga ahmoq ekanman? Ijod qilish o'rniga yigitlar bilan yurishni yaxshi ko'rasan. Ye, a yurgan bo'lsam, men ham turmushga chiqay, siz kuyov ko'ring, nevara ko'ring deb yuribman. O'zimdan o'zim yurganim yo'q. Yo'q, mayli, yurma demayman, lekin tanlab-tanlab arziydigani bilan yur, o'zingga mosi bilan yur. Ammo o'sini qayoqdan bilaman? Oson emas bu oyi. Shuncha yigit bo'lsa. Mana hamma joyda. Chiroyi ham o'rtacha, ovozi ham yo'q, san'ati ham unaqa yaxshi emas, lekin qanaqa joylarga kelin bo'lishyapti. Sen bo'lsa shu husning bilan, shu ovozing bilan yig'lab yuribsan.
Ey, yani anonim taşıp gitkenini Instagram'a yazıp doston kıp oturmak ama ki. Instagram yine adın kuzatadı. Uziniyem, meniyem şarmanda kıma. Çündeyim mi? Hop, hop. Ay, baktan bu bitti. Bar, oturma. Uzinge kara. Uya bir ağın tuzat var. Keç kurun kitet uyuyun bara bilesem. Durdayım mı? Durdum. Oy. Kelle pişti mi? Pişken de kandok. Keçe bolla bilen rahatsız içip kotup kopmaz. Şınatın mı? Eğer bugünüm bana şunun kanarsa takrollense, min ne yaşlı kutma? Çindeyim? Çindim canım. Sizi bırakız gibiyiz. Biz için muhim. Başka takrarlanmasın. Takrarlanmaydı. Aytgancha. Maşinani ihtiyat bulup haydi. Haligi. Agar yo'dmasang, seni maşinini haydab çıkıp gitsem degandim. Meni maşinamga ko'zingni olaytirma. Ana. O'zingni maşinaga haydi. İyi, Barnopa. Assalamu alaikum. Ve alaikum assalam. Yaxşı mısınız? Rahmat, yaxşı. Kalakasız, icatla bilen, çerçemezden. Ha, yürüm ben. Oca yaxşı mısın? Yaxşı, Xudoga şükür. Yenge hoş vaziyet geldim. Oo, zor bu. Hizmattan çıkıp stüdyoya geldim. Güzel deyim şuna ki, yenge hoş vaziyetle hareket edemiz. Yaxşı, çerçemezgin. Bana kara, icat, icat da bir yaşı yan otip gidi yaptı. Şuna kadar. Bana. Vay, ama bu... Bu nesliğe tırla mı? Ha. Bu çocuğu rolü kattan olduyuz. Neç bulayken? Vay, bilmadım neç bulayken. Hocayım soğuk kıldılı. Ha, hocayınım değil. Hocayım soğuk kıldılı. İtkence, şahsi hayatta değil mi gepler? Töyü kaç o? Daha kalası bu kalar. Ki, mangeyem. Şuna kadar takım çoğuladan, o birer mi derim? Ha, elbette o birerdi. Haliki, anu, prodüsör böyle bu aradık o. Oşa, bana mahallemde bir takızge soğuk koyu etken eke. Yok ey. Haberin var mıydı? İşte, hayran kaldım. O senge uylanmakçıydı şekilli? Yok, uylanmakçı mısıydı? Yok ey. Çünkü dost dedik. Nima ki orkamı böyle yürüp siz ozu? Vay gülüm bunu mu yani? Ben şunçaki soradım. Maylı. Onda bahtlı olsun. Senin en bahtini versin Maylı. Ben şoş durgandım. Hayır. Rahmat. Geldin mi? Aleyküm asalam. Geldim. Ha, ne makam uxlamıyor durursuz? Seni deyip. Kaçan da? Dinçliyim mi? Ben onu gördüm. Hamma joyga çıkıp gitip sen gördüm mü? Kim bu yigit? Nimaga uğurlaşıyorum sen bu bilan? Oye, bu yaxshi yigit. Buni ustiga bir martagina ko'rishdim. Keyin ko'ynim sezib turibdi. Bu yigit hali mashhur bo'lib ketadi. Anu prodyusering bekorga orani ochiq qilmagan ekan o'zi. Shu mavzuda asabimni buzmagan bitta siz qolgandingiz o'zi. Qizim. Duch kelgan odam bilan uchrashaverma.
obro'yini o'yla. Bilasan bu sohada odam obro'yini tez to'kib qo'yishi mumkin. Shuning uchun o'ylab ish qilgin deyapman-da. O'zi sizga bir gap aytsam. Xullas bitta xonanda yigit bor. Anchadan beri orqamdan yuradi. Lekin anu ablaq prodyuseri deb men uni taklifini rad etgandim. Yoki o'sham bilan ko'rishib ko'rsammikin, ha? Mayli, agar orqangdan shunchadan bir yurgan bo'lsa, unda gaplashib ko'r. Qara. Agar sovchisini tez jo'natsa, to'yi ham o'tkazib yuboramiz. Tushundingmi? Bo'pti, mayli, yaxshi tomon. Chunki hamkasblar oila qursa, baribir shov-shuv bo'ladi-da. Mashhur bo'laman? Albatta. Bo'pti, yaxshi yotibdir. Yaxshi tomon oling. Men bilan uchrashuvga chiqishga rozi bo'lganingizdan boshim osmonga yetdi. Sizni anchadan beri kuzataman. Qo'shiqlaringiz juda ham menga yoqadi. Yo'q, sezmagan ekanman. Xursand bo'ldim. Bilasizmi, o'ylaganimdan ham samimiy qiz ekansiz. Rahmat. Ha. Nima buyurtma qilamiz? Xohishingiz, siz nima desangiz shu. Bo'lmasam, tansiqro taom buyurtma qilamiz-a? Xo'p. Ofitsiant. Haliga ertaga yo'q, uyingizga sovchilarimni jo'natsam degandim. Oila qursak, ijodingizga qarshilik qilmayman. Birgalikda ijod qilaveramiz. Mayli. Yaxshi o'tirdik. Bo'lmasam men mashinani bu yoqqa olib kelay. Siz o'ylab turing, xo'p? Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy! Voy! Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Voy! Menmi? Siz qaramayapsiz-ku, ko'zingiz qayoqda o'zi? Menga duch kelib urilganingizni qarang. Nima deganingiz bu? Telefoningizga anqayib kelyapsiz-ku, yana menga ko'zingizga qaradingiz. Menmi? Men anqaydimmi? Qanaqasiga men anqayaman? Siz o'zingiz telefondan ko'zingiz uzmay chiqyapsiz. Bo'ldi qiling, bo'ldi qiling, yoqmayapti. Iltimos o'zingizni bosib oling, keyingi safar ko'zingizga qarab yuring. Bo'lmasa achki taqib oling. Voy toba! Bu nima deganingiz? Sal pastroq tushing. Yoshim sizdan kattaroq bo'lsa kerak. Pastroq tushing. Meni kimligimni bilasizmi o'zi? Nima deyapsiz? Namuncha tarbiyasiz siz. Uzr so'rasangiz bo'lmaydimi shuni o'rniga? Voy, men sizdan uzr so'raymanmi, a? Ha nima? Siz o'zingiz urilib ketdingiz-ku menga. Qanaqa qilmasdan uzr so'rayman. Kim bo'lsang hamchi, o'zingni bosib olgin. Nimaga meni sansiraysiz? Kimsiz o'zi? Sansiramayman umuman. Tushundingizmi? To'p katta qilib qo'yganmisiz? Ha? Ha? Voy, toba. Nima toba? Og'zingga qarab gapirgin, tushundingmi? O'rtog'ingni sansiraysan borib. G'irt shallaq ekan-ku bu. Hamon oldida o'zidan spon yo'q bo'lar ekan-da. Mana haqiqiy yuzi ochildi. Toba. O'zing og'zingga qara, echki. Menga qara, marama betdi, tushundingmi? Tur ket oldimdan, yoqmayapti. Tarbiyasiz, befarosat. Senga gapirishga hech ham foydasi yo'q ekan. Bor, ketgin deyapman, yoqmayapti. Bor siz. Urgildim sandan. Astag'firulloh. Hali shu shallaqni yuylamoqchimidim-mi? Xudo bir asradi-ya. Voy! Voy! Ey! Ahmoq, seni deb bo'ldi. Voy. Nima bo'ldi? Voy toba. A nima bo'ldi? Mana video. Voy toba. Menchi? Men mana qizni. Voy, yaxshi qizni bo'ylar ekanmi? G'irt shallaq ekan. Voy toba. Bye.
ama ha? Manya karı, mağarama bitti için değil mi? Dur git oldum da yok mu yaptı? Terbiyesiz bir parosa. Kutar, kutar. Bey kutar mı yaptı? Ahmak suçu var ama digendi. Yubarı boptu. O yiğit endi iki dünyada hem senge savcı yönetmeydi. Ne magi? Hal haberin yok mu? Bana onu gördüğün mü? Keçe koçuda kıyan şallakılıgın hamma joyda avazı bop getirdik o. Şarmanda. Hamma kanalga tarqalıp ketken. Endi nima bo'ladi? Seni ahmoqsan deganimda to'ppa to'g'ri aytganman. Oy, aten qilmadim. Bu ayol o'zi boshladi. O'zi tarbiyasiz ekan, o'zi urushib ketdi. Xo'p, u urushgan bo'lsa, xo'p, u ahmoq bo'lsa, sen nimaga unga teng bo'lasan, ha? Uni ko'p hech kim tanimaydi. Xohlasa baqirsin, xohlasa urushsin. A seni hamma taniydi-ku. Endi nima degan odam bo'lding, ha? Bitta ahmoqligingni deb hayotingni, baxtingni boy berib o'tiribsan. Bo'ldi. Bo'ldi. O'zingni qo'lga ol, yig'lavurma. Bundan buyog'iga ehtiyot bo'l. O'zingni bosib yurgin ko'chada. Ha, aytganday. Agar birorta jurnalistmi, blogermi kelib bu voqea haqida so'rasa, o'sha kuni issig'im chiqib turdi. O'zim nima qilganimni o'zim bilmayman, issig'im juda baland edi deb aytgan, xo'pmi? Ishonarmikan? Ishontirib aytsang, ishonadi. Xo'p. Bo'ldi, yig'ishtir. O'zingni qo'lga ol. Guli xonim, sizmisiz? Oy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men ismim Laziz. Men aktyor. Ah, yo'g'i. Tanishganimdan xursandman. Rahmat, men ham. Sizni qo'shiqlaringizni juda ham yaxshi ko'rib eshitaman. Kliplaringizni ham hammasini ko'rganman. Oy, rahmat. Bironta kliplaringizga olib chiqsangiz bo'lar ekan, tushib berarmidim? Ah, xo'p, xo'p, xudo xohlasa. Agar mumkin bo'lsa. Albatta mumkin. Keyingilarga albatta taklif qilaman. Xudo xohlasa. Qarang. Bu benim Instagram'ım. Bu ise sizdeki. Oy. Ben sizge azab olganma. Rahmat. Çakır şey tutu. Kendi roya ne gəpləşəmiz. Hop, tanışkanımda kursanma. Sağ ol olayım. Hop. Ulgurami qoldim. Uzr. Endi o'zim beraman. Hech kisi yo'q. Shunisi ham chiroyli bo'ldi. Rahmat. Mangami? Bu gullar sizga. Uncha chiroyli. Qaysi do'kondan oldingiz? Endi do'konni so'ramay qo'yaman. Juda ham chiroyli ekan. Sizga o'xshagan. Bu gullar siz oldingizda hech narsa emas. Siz juda ham go'zalsiz. Sizge bir gap aytmoqchi edim. Men sizni yoqtirib qoldim. Rostdanmi? Ha. Unda bu gullar bilan selfie chamiz. Qani? Kulib turing. Rahmat, juda xursand bo'ldim. Arzimaydi. Siz xursand bo'lishga loyiqsiz.
Mayli, bo'lmasa siz bezovta qilmang. Charchamang. Agar nimadir kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, tortinmasdan bexijolat qo'ng'iroq qilavering, xo'p? Xo'p. Mayli, yaxshi qoling. Mana bugun Lazzaga menga shunaqa chiroyli gullar sovg'a qildilar. Sevgimiz tarixini kuzatib boring. Voy olmasam. Voy esini yeganmi bu qiz? Bu nimasi, bu nimasi? Oy, assalomu alaykum oyi. Bu yigit kim? Kim bu olifta? Vay. Bu Lazzaga, aktyor. Bular nima qilib bunaqa romantik selfi qilib yuribsan, nimaga? Voy, shunga asabiylashasmi oyi? Agar bilsangiz, bu bola meni juda ham qattiq sevar ekan. Shuning uchun mana shunaqa surpriz qildi. Keyin bir donagina selfi tushdik. Shunga shunchami? Selfi tushmay xarbalo bo'llaring. Bunisi kim? Men bu yonidagi opasimi? Yo'q, sponsori. Sponsori ayol kishi ekanmi? Buncha vahimachisiz. Sponsor xomiy degani, xotin degani emas. Baribir bu yigit menga yoqmayapti. Unaqa demang, oyi. Bu bo'lajak kuyovingiz. Hali ko'rsangiz yaxshi ko'rib qolasiz. Qizim, ko'nglim sezib turibdi. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p. Keyin. Agar niyati rostdan ham jiddiy bo'lsa, sovchisini jo'natsin. Bugun oq etaman, yuboradi. Baribir ko'nglim g'ash. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Siz vahima qilmang, bo'ldi. Mashu qo'shnilarim shunday jonga tegdi. Yarim kechada vang'illatib tug'ilgan kun qiladi. Instagramingni ochdi. Och Instagramingni. Xo'p, sekinroq, nima gap o'zi, tinchlikmi? Nima bu? Nima bu? Nimaga harakat? Tushunmadim, nima haqqi harakat bu? Hech narsaga harakat emas. Bu shunchaki piar. Shunchaki piar. Ha, 100% piar bu. Menga qara. Ozgina haddingdan oshib, chuqurlashib ketmayapsanmi, mabodosiga? Yo'q. Chuqurlashmayapman. Nimaga desang, men uni bir tinga ham olmayman. Sen men uchun bittasan. Shuni bilgin. Qara. Qonuniy xotining ekanligimni xalq bilmasa ham, o'zing buni yaxshi bilasan. Agar nimadir qiladigan bo'lsang, butun xalq oldida sharmandangni chiqarib, karyeringga nuqta qo'yaman. Shu esingda tursin, tushundingmi? Esimda, jonim. Har doim esimda ham turadi. Ko'nglingni xotirjam qil. Kunlarda aktyor Laziz Baxtiyorov bilan sizni ko'p birga ko'ryapmiz. Shunaqa, biz do'stmiz. Lekin bu munosabatlar hech do'stlikka o'xshamayapti. Savolimga javob bermadingiz. Nima desam ekan, Laziz aka juda ham yaxshi inson, aqlli, ziyoli. Umuman olganda aqlli insonlar bilan ijodiy hamkorlik qilish menga juda ham yoqadi. Shuning uchun ijodiy hamkorlarimiz degan bo'ladi. Juda ham yaxshi. Shaxsiy munosabatlarchi? Shaxsiy munosabatlarni vaqt ko'rsatadi. Demak, to'yingiz bo'lishi ham mumkin. Shunaqami? Endi bunisini Lazzakadan so'rab ko'rasiz. Juda ham yaxshi. Sizga intervyu uchun juda ham katta rahmat aytaman. Namuncha bu yigit bilan rasmga tushmasa, ishi qilib oxiri baxayr bo'lsin. Alo. Alo, Muhabbat.
menman. Siz? Ha, onası. Onası demeyin. Kechir. Xo'p, maqsadga o'ting. Instagramda ko'rdingmi? Xo'p, nimani ko'rishim kerak? Qizimizni bir aktyor bilan birga tushgan suratlari to'lib ketibdi-ku. Sizi bunisi bilan ishingiz bo'lmasin. Nima, qizimni mashhur bo'lib ketganiga chidolmayapsizmi? Suratlardagi rostdan ham bo'lajak kuyovmi? Xo'p, shunaqa bo'lsa sizga nima? A? Unaqa bo'lsa, buni shunchalik ko'z-ko'zlash shartmi? Hozir odat shunaqa. Siz ishingiz bo'lmasin, tushunmagan narsangizga aralashmang. Iltimos, muhabbat. Qizimizga hushyor bo'l. Otasiligingiz endi sizga tushib qoldimi, a? Shuncha yil o'tib, endi xavotirlanyapsizmi? Muhabbat. Iltimos. Xo'p, boshqa menga qo'ng'iroq qilmang, tushundingizmi? Gap tamom. Senga sovg'am bordi. Sovg'a? Nima sovg'a ekan? Ko'zlaringni yumsang, etamak. Yum, yaxshilab yumdingmi? Och olmagan. Xo'p. Qo'lingni ber. Oppa. Ani endi ochishim mumkin. Buncha chiroyli. Rostdan mangami? Senga, senga. Menga turmushga chiqasan. Roziman. Oy. Shunaqa xursandman. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. To'yimizni shunaqa chiroyli restoranda qilamiz. Hamma san'atkorlarni chaqiramiz. Juda ham chiroyli o'tadi. Selfie chizamizmi? Hozir. O'zi kim ham ko'rinsin? Xo'p, endi video olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarga surprizimiz bor. Siz uchun? Bugun Lazzaka menga mana shunaqa chiroyli o'zing sovg'a qildilar. Biz turmush quramiz. Xudo xohlasa. Albatta to'yimizga mehmon kelasizlar. Guli. Sen sevma. Xudo xohlasa shu haftalarning oxirida senga sovchi jo'natmoqchiman. Ya? Tushunmadim. Nima gap, tinchlikmi? Keldingmi? Ha, keldim. Nima bo'ldi? Nima yig'layapsan? Nima bo'ldi? Instagramda, Telegramda aylanyapsan. Qo'lini so'raganmishsan, sovg'a berganmishsan. Shunchaki piyar xolos-u. Shunchaki piyar xolosmish. Sen hali shunga siqilib o'tiribsanmi? O'lay agar u piyar bo'ldi, men u qizga uylanmayman. Shunchaki reaksiyalarni ko'rmoqchi edim xolos. Reaksiyalarni ko'rmoqchimiding? O'zingchi. A, o'zing. Sen menga umring davomida, ijodiying davomida bitta o'zing sovg'a qilmagansan, unga ana brilliant ko'zlik o'zing sovg'a qildi sevgilisiga deb Instagramda yozib chiqishyapti. Jonam, u prokat. Uni ertasiga yoki indiniga men qaytarib olaman. Prokatga oldim. Men unga nimaga uzuk berishim kerak? Men faqat seni yaxshi ko'raman. Sendan boshqasi umuman kerak emas menga. Qaytib bunaqa yig'lab o'tirmagan, xo'pmi? Xo'p.
Kulüp duruyor. Hop. Ana. Voy, keçige koygen resmimizge yem. Şunlaka kup like'le geldi. Söşmeyin yenip de çoğumuz. Ana. Baktlıysız ki doğru mu? Baktlıymen, baktlıymen. Vav, wow, karen. Anı kungi koygen resmim kança like yığdı. Hı-hı, yakşı. Gördeyiz. Zor. Tuhtayım benim nakası yem çoğumuz. Söşmeyin. Zor çıktı? Güdeyim çıralı. Yoktu mu? Ha yoktu. Bunu aldığın şey katardı? Ana. Mana. Bunusu başkası. Şunu hani... Instagram'a koyayım mı? Ha koy. Bunu aldığın yetken yapayım bari diyor. Kup like yığdı. Nima deb bilasiz deyku? Nima uchun yığganini bilasan? Nima yığgan? Çünkü unda kamine kamparim men borman. Yani shohxon janoblari bor. Yaxshi ama bu ne chimaniki? Endi. Voy, qarang, buni foni g'alati chiqibdi. Yana bitta tushamiz. Chiroylimi? Ha. Ben şu tarafta gidiyorum. Ana. Ana yanda bitti story sosyal oldu. Hı hı. Bana bugün lezzetli bilen yana görüştük. Selamun aleyküm. Biz anı baktlı kullarımızı kuzatıp durayım. Sılağı yok adı yan bitti ama. Ana. Bana karayın like ile gelişi boşladı. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Geldim. Kayarlarda yürüpsen? Ha, kavuğuzda kar yağıp durdu. Bilas mı ayı? Bugün lezzetim şuna kadar zor çöke vardı la. Masa kılıp oturduk. Bildim. Kayağıdan bildiniz? Instagram'ı söylemedim ki. Men tayinlagan to'yga bormaganingdan bildim. Ha, oma. O joydan vaqtli chiqib keta olmasdim oyi. Bilasiz-ku, lazzaga ham ozgina o'tiraylik, ozgina o'tiraylik deb qop ketibmiz-da, kechiring. Mana shu bolaga ilakishganingdan beri qancha to'ying qop ketdi. Oyi, uzr dedim-ku. Qachon sovchi jo'natar ekan? Sovchilarni? Shu hafta yuboradilar. Rostam? Rostam? Voy, zo'rku. Unda tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Ha, o'zim ham shuni aytmoqchi bo'lib kirgandim. Tezroq tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Qizim, men seni baxtli bo'lishingni xohlayman. Sen baxtli bo'lishing kerak, tushundingmi? Bo'pti, mayli. Charchagandirsan. Damina. Xo'p, siz ham yaxshi dam oling. Rahmat. Siz yaxshi ko'raman. Guli, qalaysan? Yaxshimisiz, Barnoba? Rahmat. Yaxshi. Yangiliklarni eshitib xursand bo'ldim. Turmushga chiqayotgan ekansan. Shunaqa. Kimganligini bilasizmi? Yo'q. Lazizga? Lazizga? Rostdanmi? Siz zalda bironta foyda topamanmi? Mayli, baxtli bo'l. Voy. Mana. Lazzakam o'zlari telefon qo'yaptilar. Hozir. Jonim. Yaxshi. Qayerdasan? Senga xush xabarim bor edi. Haligi seni rasmingni oyimlarga ko'rsatgandim. Yoqtirdilar, juda ham xursand bo'ldilar. O'zlari ham aytdilar, xuddi shunaqa qizni kelin qilish orzu qilaman, o'g'lim dedilar. Og'izlari quloqlarida. Juda ham xursand. Voy, rostdanmi? Ha, rostdan, voy, aldamasam kerak-san-u. Xo'p, jonim. Oyimga bu yangilikni yetkazib qo'yaman. Aha. Xo'p. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? 2 kundan keyin oyim Toshkent keladilar. Ana o'shanda sizlarni uyingizga olib boraman, xo'p? Xo'p, jonim. Oyimga bu yangilikni yetkazib qo'yamanda. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin, xo'p? Seni yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Beg'uborim o'zimmi, jonim? Rahmat. Bo'pti. Xo'p. Nima?
beg'uborim. A? Beg'uborim. Guli, senga bir gapni aytmasam bo'lmaydi. Ayta qoling. Sen Lazga ishonasanmi? Nima ishonmas ekanmi? Ishonaman. Urasam senga uylanmoqchiman. Nimasi qiziq sizga buni? Lekin bilasanmi, hamma uni sponsori Dilbar bor-ku. O'sha bilan er xotin deyishadi. Menga qarang. Nima siz shunaqa hammaga tuhmat qilib yurasizmi? A? Hammani orqasidan gapirib? Nima deganingiz bu? Umuman unaqa emas. Birinchidan o'sha Dilbar Lazzakamdan necha yosh katta? Tushundingiz? Guli, men eshitganimni aytayapman. Eshitganingiz emas. Undan ko'ra baxtingni ko'ra olmayapman. İçim ham ko'ylagimga o'xshab qoradi. Ozinga qarab gapir. Bu nima deganing? Menda ikkita bolam bor, oilam bor. Senga yaxshi bo'lsin deb gapiryapman. Yaxshi bo'lsin deb gapirsiz, umuman aralashmang hayotimga, tushundingizmi? Vaqtingizni ko'ra olmayapsiz. Tamom va salom. Seni aldanib qolmagin deyapman xolos. O'zing bilasan. Voy. Qo'shiqlaringiz yaxshi aytib oling. Mor keldim. Bo'lish mumkin emas. Nima deding? A? Yana bitta takrorda? Gapir. Jonim, bu hammasi piar, piar uchun edi. A, piar uchunmi edi, a? Ha, hammasi. A, onam sendek kelinni butun umr orzu qilganlar beg'uborim, jonim, seni yaxshi ko'raman. Bular ham piarmidi, a? Ha, piar edi. Qo'y senchi. Qo'y, yolg'on gapirma. Nimaga tushunmayapsan? Senden başkası umuman kerak emas. Deyma! Her kuni yolg'on, her kuni yolg'on. Charchab ketdim yolg'onlardan. Nima? Ishonmaysan menga, a? Ishonmasang mana. Instagramga yaxshilab e'tibor ber, qara. Mana shu piarni deb podpischiklarim 2 milliondan oshib ketdi. Endi tushungandirsan. 2 milliondan oshdimi? Qo'yil, tabriklayman, tabriklayman. Ana unashtiruv o'zingizchi, a? O'zingizchi. Yo'q, bu prokatga olingan. Unashtiruv tugagandan keyin berib yuboraman prokatga degan edingmi? Hali ham qo'lida taqib yuribdi o'chi. Xarajat, xarajat, hammasi uchun xarajat qilganman. Xarajatsiz. Bo'ldi qil. Hech narsa kelishib bo'lmaydi xarajatsiz. Bo'ldi qil. Yolg'onlaringdan charchadim. Har kuni aldov. Yana nimadir. Unga nima deb va'da berding? A? Nima deb? Gapir. Nima deb va'da berding? Mashina olib beraman, uy olib beraman. Xalq oldida to'y qilib beraman degansan. Ha, shunaqa degansan, sezib yurgandim sen-chi o'zi. Qanaqaligini yini bilasan, xudbinsan. Xudbin. Hali uylanmoqchimisan unga? Yo'q, uylanmaysan. Meni pullarimga, qara, meni ustimga xotin olmoqchimisan sen? Shit, tishab! Jonimga tegib ketding, yana bir marta baqirsang, u senga qara. Men unga agar uylansam, piar qilib uylanib olsam, ertasiga yo'q, ajrashib ketardim. Ha, ajrashib ketardim. Ana undan keyin reytingim oshib ketardi. Hammani e'tibori menda bo'lardi. Hey! Agar shu tufayli reytinging oshadigan bo'lsa, oshmay qo'ya qolsin. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Ishonmayman. Lazzaga bunaqa odam emas. Bo'lishi mumkin emas. Eshit. Yo uni tanlaysan. Yo meni. Jonim, nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsan gapingni? Seni u bilan umuman tenglashtirib bo'lmaydi. Axir sen bittasan, yagonasan. Ana. Ana endi o'zingga kelding. Men seni har doim tanlaganman. Seni deganman. Sendan boshqasi umuman kerak emas menga. Buni hattoki o'zing ham bilasan-u. Bilaman. Bilaman nima uchun tanlagansan. Senga uy joyim, mashinam, boyligim kerak bo'lgan. Shunaqami? Ha, xuddi shunaqa. Kim senga pul berdi? Mana men senga pul berdim. Men unutma. Sen ona ahmoqona filmlar uchun mana men homiylik qildim. Agar men bo'lmaganimda sen yurarding ana teatringdagi masofka o'ynaydigan aktyor bo'lib. Men tufayli sen yulduz bo'lding, mashhur bo'lding, tushundingmi?
Şundayken. Hazır ol. Ana bu kız çenge kongurak kıda. Hala yanım. Piyar uçun kılıngan. Soğukta onuştur oyunu. Bekar kıl. Ha? Neye karab durursan? Tezleş. Ya ki men, ya ki uşanı. Alo, Lazzaki. Güley, beni geçer. Lekin sen güylen almayayım ben. Aa? Nima? Menga qarang. Nimalar deyapsiz? Hazillashyapsiz mı? Haligi oyim birdan qarshi bo'lib qoldi. Qanaqasiga axir oyim rozi bo'ladigandingiz-ku? Bolaligimdagi qarindoshim gunohlashtirishgan ekan. Uşlar bilib qolib janjal qilib ketishdi. Xo'p, nimaga unda shuni vaqtliroq aytmadingiz? Aytsiz bo'lardi-ku. Nima yo'ki bu gaplarni endi bildingizmi? Ha, kechir meni. Yo'q, men Alo. Alo. Dilbar opa, sizmisiz opaginam? Ha, menman. Xizmat opaginam. Hamma yoqqa tarqalishi kerak bo'lgan zo'r ma'lumot bor. Qanaqa ma'lumot? Dahshat ma'lumot. Shok xabar. Xo'sh. Bu ma'lumot tezda hamma Telegram kanallarida aylansin. Laziz xonanda Gulini tashlab ketdi deb maqola chiqaring. Nima, rostdan ham ajralishdimi? Ha, ajralishdi. Buyuk muhabbati tugadi. Shunaqa ekan, tezda tarqating. Xuddi men aytgandek yozing, xo'pmi? Mashhur aktyor Laziz xonanda Gulini tashlab ketdi deng. Aynan shunaqa yozsiz, bu Lazizga yaxshi piar bo'ladi. Tushundim opa, aytganingizdek qilaman. Reyting kerakmi? Mana senga reyting. Yaqin internet videosi chiqdi. Ajrashib ketganmiş. Yigit tashab ketibdi. Shuni ham hech baxti ochilmadi, ochilmadi. Laz bilan orani ochdi qipslar. O'zi shu gapni gapirmagan bitta siz qoluvdingiz. To'y qoldirilsa, hammaga sharmanda bo'lamiz. Nima ish qilasiz? O'zimni firmam bor. Qarang, boshidan buni menga uylanish niyati bo'lmagan. Unga shu piar kerak bo'lgan. 70 gektar yerimni ham sotib oldim. Bolangiz tug'ma nuqson bilan dunyoga kelgan.